Assalomu alaykum. 30-iyun O'zbekistonda yoshlar kuni munosabati bilan barcha yoshlarni o'zim va yaqinlarim nomidan tabriklayman. Inson umrining yoshlik davri eng muhim sinovli pallasi hisoblanadi. Bu davrda olingan bilim, o'rganilgan kasb va qilingan mehnat keyinchalik butun umr davomida insonning hayot yo'lini belgilab berishda o'zini munosib o'rniga ega. Shu bois mana shu muhim pallada barcha yoshlarimizga mehnat qilishni o'rganish, bilim olish va eng muhimi o'zlari tanlagan hayot yo'li, maqsad yo'lida sobit qadam, ortga chekinmasdan faqat va faqat olg'a intilishlarini tilab qolaman. Doim esingizda bo'lsin, to'xtab qolgan inson faqat ortga ketadi. Shu bois hech qachon o'zingiz tanlagan yo'ldan to'xtamang, olg'a davom etavering. Siz ko'rmoqchi bo'lgan yutuq va zafarlar hayot yo'lingiz davomida oldingizdan chiqib kelaveradi va doim yodingizda tutingki, o'zingiz tanlagan, qilmoqchi bo'lgan ishingizni vijdonan, halol va pok niyat bilan amalga oshirish siz ko'zlagan maqsadga doim yetaklab boradi. Aziz yoshlar, bayram muborak bo'lsin. Sog' va salomat bo'ling.